Ordundagi bino xususiy klinika hisoblanadi. Bu 4 qavat, podval bilan 5 qavat hisoblanib, 1911 metr kvadrat. Yer maydoni esa 30 metr kvadrat. Bino nomiga tomosha qilsak, hamma ma'lumotga ega bo'lamiz. Agar siz ushbu binoni sotib olsangiz, oyiga 18 20 ming so'mlik foyda ko'rasiz. Bu binoni umumiy narxini video oxirida aytaman. Videoni sabrli bilan o'rganib chiqamiz. Ketdik ichkari. Bu xususiy klinikamiz bir kunda 100 ta bemorni o'z bag'riga qabul qilib, davolay oladi. 35 tadan ziyod xonalari bor. Biz hozir binoning birinchi qavatida, ya'ni kirish qismidamiz, kirish bilan kirganimizda bu yerda bizda qabul xona kutib oladi, ya'ni reception deb ataymiz. Bu yerda hamma oxirgi zamonaviy qo'riqlash tizimlari o'rnatilgan. Binomizda 360 gradus kamera orqali tomosha qilishimiz ham mumkin. Hozir biz olgan xonalarni ham ko'rsatamiz. Ushbu xususiy klinikada fizioterapiya, massaj xonasi, laboratoriya, UZI, squash. Ushbu binoning har bir qavatiga alohida issiqlik tizimlari qilingan. Hozir shulardan bitta katerina xonasini ko'rsatib beraman. Ya'ni bu yerda birinchi qavat uchun alohida mana shunday isitish tizimlari, ikkinchi va uchinchi, to'rtinchi qavatlar uchun ham xuddi alohida isitish tizimlari o'rnatilgan. Binoyimiz to'liq zamonaviy jihozlar bilan jihozlangan va ishlashga tayyor, ya'ni ishlab turmoqda. Binoning yuqori qavatlariga chiqish zinasi mana shu joyda joylashgan. Hozirda sizlar bilan ikkinchi qavatni tomosha qilamiz. Binoning ikkinchi qavatidagi ko'p palatalar, ya'ni bemorlar uchun yotoqxonalar mana shunday ko'rinishda joylashgan. Hammasini o'zining alohida sanozili va qulayliklari bor. Hozir shulardan bitta yotoqxonani sizlarga ko'rsatib beramiz. Hozir biz 3 kishiga mo'ljallangan bemorlar xonasini tomosha qilamiz. Ya'ni palatani batafsil ko'radi. Bu yerda bu xonaning o'zini alohida yuvinish xonalari mavjud. Marhamat. Va kiyimlargich o'rin qo'yishdi. Shuningdek, yotoqxonamizda barcha qulayliklar qilingan. Bu yerda kravatlarimiz, matraslar deb ko'rsatasiz. Ortopedistik hamma palatadagi kravatlar, matraslar, mana shunday ortopedistik yaxshi matraslar qo'yilgan. Qolaversa, xonamizda televizor va konditsioner bor. Bu 3 kishiga mo'ljallangan yotoqxona bo'lyapti. Buni o'zini alohida yana lyuks va poli-lyuks degan xonalari ham bor. 1 kishilik, 2 kishilik xonalar ham bor. Marhamat, hozir yuqori etaj tomosha qilamiz. 2-chi qavat, 3-chi qavat ko'rinishi bir xil mana shunday bo'ladi. 3-chi qavatimiz ham. Biz hozir 4-chi qavatga chiqib, 4-chi qavatni ko'rsatib beraman. Ketdik. O'tovlar, menga eng yoqqan tomoni 4-chi qavat, ya'ni oxirgi qavat bo'lyapti, chunki bu yer prosta bomba. Bu ideyaga gap bo'lishi mumkin emas, qarang. Shuna koridor bo'ylab kelganimizda bu yerda alohida 2 kishilik uchun xona va bu yerda 2 kishilik uchun xona, marhamat. Bular hammasi devorlarimiz dekorativ loft stiliga ko'proq e'tibor qaratilgan. Dizayndan o'zi bilib olsangiz ham bo'ladi. I oynalarimiz panoramali, vid juda ham chiroyli. Mana shunday ko'rinishda bo'lyapti. Hozir yana bitta chiroyli dahshat atmosfera bor. Uni ko'rsataman. Videoni oxirigacha tomosha qilamiz. Hurmatli operator, bitta manzarani ko'rsating. Biz hozir veranda qismidan mana shunday chiroyli manzarani ko'rib turibmiz. Manzaraga necha bas? Bu 4-chi qavatning veranda qismi. Bemorlar bemalol bu yerga chiqib dam olishlari mumkin, kofe ichishi mumkin, xullas telefonda suhbatlashishi mumkin, toza havodan bahramand bo'lishi mumkin. Demak, biz binoning podval qismidamiz. Podval qismida ham yaxshigina qulayliklar yaratilgan. Bu yerda ovqat tayyorlash xonasi, ya'ni oshxona bo'ladi. Bu tomonda esa yaqinroq kelasiz, ovqatlanish xonasi, ya'ni stolov. Bu stolovimiz binoning ishchilari, ya'ni xodimlar, vrachlar uchun mo'ljallangan. Bu yerda faqatgina shu yerdagi xodimlar bu yerda ovqatlanishi mumkin ekan. Bemorlar uchun ovqatlar o'z palatasiga chiqarib berilar ekan. Bemorlar bu yerda ovqatlanmas ekan. Keling, oshxonani ham bitta ko'rsatib qo'yamiz, ishchilik joylarini. Bu yerda hamma sharoitlar mavjud bo'ladi. Oyoqdagilari kafillar remont qilingan, gaz tutsiga 24 soat bor. Endi podval qismimizda ham alohida xonalar mavjud. Bu yerda kir yuvish xonasi, svetlar bundan perdan o'rnatilgan. Kir yuvish xonasi, quritgich xona bo'ladi, suv shulkasi.
bu yerda video boshida aytib o'tganimdek, laboratoriya jihozlarining eng oxirgisidan qo'yilgan 2G apparatidan boshlab to o'zi apparatigacha hammasini oxirgi zamonaviysi qo'yilgan. Hurmatli kuzatuvchilar, ushbu binoni sotib olmoqchi bo'lsangiz, xohlasangiz частный klinika qilib ishlating, xohlamasangiz mehmonxona ham qilib ishlatishingiz mumkin. Qulayliklar barchasi mavjud bu yerda. Bugungi manzilimiz Samarqand shahar Farhod posyolka hududida joylashgan xususiy klinikani ko'rsatib berdi. Farhod posyolkada joylashgan hamma qulayliklar bilan mana shu binoni sotiladi yoki bo'lmasam yaxshi doktorlarni yoki vrachlar, shifokorlarni hamkorlikka ham taklif qiladi. Siz bu yerga kelib, sherikchilik asosida hamkorlik sifatida ishni yurg'izishingiz mumkin mana shu yerda. Siz bemalol bemorlaringizni o'z klinikangizda qabul qilishingiz ham mumkin. Ushbu binoyimizga 800 ming dollar pul so'ralyapti, yana kelishtirib berar ekan. Videoni tadbirkor akalarga, shifokor akalar, opalarga jo'natib qo'yamiz. Hammaga rahmat. Har doim sog' va salomat bo'ling.